16 yaşlı kızçalar var ki fohşalik bilen işleyipti, fohşa. Yomon yo'lga, yomon ayol bo'lishga davlatimiz majburlayapti. Amila Bahora'dan jabr ko'rganlarning soni 200 dan ziyodroq. Qizim sharmanda bo'lib, men o'zimni o'ldiraman. Men bu yerda yashamayman Samarqandda. O'zi jonimdan o'tib ketdi. Men haligacha protsentimni 3 yil bo'ldi bera olmayapman. 2500 dollarimni ola olmayapman men. Lekin ko'plarining ko'zi qonga to'lganda. Sen shalmi? Sen normal ne ayol? Ket işler deydi komitet. Kutup kutup çar çar eydi. Bıçak gelip Rusya'ya ki kadaldı. Hazım yine hiç kan yanacım yok. Türkiye'de hazır 18 yaşlı balalarımla ben Türkiye'ye olup geldim. Hay o kişi bifçi sudya eken, hatını bifçi prokuror eken. Endi biz odam masta ha? Nonga pul topsak svetka yok. Svetka pul topsak suga yok. Suga pul topsak gazga yok. Mipka ketemiz mip bizni bu yaka cenatadır. Uyaka ketemiz hokimiyatka ketemiz hokim bugün yok dedi. Bugün kabulgu yok dedi. Bugün bayram dedi. Bugün korona dedi. Bugün morona dedi. Şavkat Miromonovic, bizni eşitişke siz haklısınız. Siz ne oldunuz ki hama hokimingizden borku ucu canımga tegitti. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Sizga jonli murojaat qilganim sababi uje jonimdan o'tib ketdik. Ben O'zbekistonda Samarqand shahrida tug'ilganman. 1980-yilda tug'ilganman. Lekin meni gapim hech qayerga o'tmaydi. 3 yildan beri bizni Samarqandda registonda Amile Bahorada men pul berganman. Pulni ham qanday berganman? Protsent olib berganman. Man haligacha protsentimni 3 yil bo'ldi bera olmayapman. Turkiya shahrida keldim 1 yil bo'ldi. 1 yildan beri 1000 dollarimni berganman. 2500 dollarim qolgan. 2500 dollarimni ola olmayapman man. U kuni 6-da qizlari menga telefon qilib, "Oyjon, siz kimdan protsentga oldingiz?" U kelib, meni sharmanda qildi. "Ayan qachon pulimizni beradi?" dedi. Sintoshlarim oldiga dedi. U qizim meni 18 yoshda qizim. Qizim sharmanda bo'lib, "Men o'zimni o'ldiraman. Men bu yerda yashamayman Samarqandda. Olib ketsang, olib ket, olib ketmasang 18-ga kirsam, men o'zim bu yerdan chiqib ketaman" dedi. 18 yoshli balani uje psixikasi vayron bo'lgan. Nimaga deganda men ishlagan pulimni faqat protsentimga berayapman. Hali o'zini tanini berganim yo'q. Mipka ketamiz, mip bizni bu yoqqa jo'natadi. U yoqqa ketamiz, hokimiyatga ketamiz, hokim bugun yo'q dedi. Bugun qabulgi yo'q dedi. Bugun bayram dedi. Bugun korona dedi. Bugun morona dedi. Uje jonimga tegib ketdi. Jonimga tegib ketdi Shavkat Miromonovich. Manam odam. Men sizni odamingiz. Men sizni xalqingizni odami. Manday ayollar shunday xor bo'lib yuribdi, masalan. Balalarim 18 yoshli bolalar, hozir kallasiga buni kelyapti, aytayapti, "Sen to'y bo'la olmaysan, ayangni protsentga puli bor" deyapti. Bala boshqa joyga chiqib ketishini xohlayapti. Mana bizni o'zimizni militsiyalar bu ishlarga o'qlayapti, majbur qilyapti. Bizni ayollarni yomon yo'lga, yomon ayol bo'lishga davlatimiz majburlayapti. Qayerga ishxona bor? Qayerda ishxona bor? Men o'zim mahallamda ketib, mahallamdan komitet meni konserva zavodga jo'natdi. Komitetni o'ziga konserva zavodga borib, bir kun ishlab, 3-chi kun men qochib ketdim. Hamma joyim konservalarni bundan ko'tarishga, 6-talik, 8-talik konservalarni ko'tarishga oyoqlarim qop-qora bo'lib ketgan edi. Avqat beryapti, tavoqi singan tavoq, loshkalar yo'q, ana shuncha yo'q bosib yotgan. Kasal bo'lib qolaman, kim meni boqadi? O'zimni, pulimni Amile Bahoradan ololmayapman. Men kasal bo'lsam, menga qaraydimi? Hammasi Shavkat Miromonovich, sizni yuzingizga, sizni oldingizda hamma yolg'onchilar ishlaydi. Hammasi ot ido. Hammasi sizga ha, buni qilyapmiz, qilmaydi. Biz oddiy xalqqa hech kim qilmaydi ham, yordam ham bermaydi. O'zimizni mehnat qilib topgan pulimizni ol olmayapmiz. Boshqa shaharda mojid mana ham yoshim katta. 42ga kirdim. Mana ham yosh bo'lsa, mojid mana ham Dubayga borib o'zimni sotishim mumkin. Mojid qizlarim 42da bo'lsa, men qizlarim hozir 5-6 yosh bo'lsa edi, mana ham bu ishni qilasdim. Uje ana shu yerimga keldi. O'zbekistonda yolg'on ichida yashashgan. Ayniqsa Samarqandda. Boshqa tumanlarni hayman bilmayman, ketmaganman. Lekin Samarqandda bizda yashash eng qiyin joy bo'lgan. Yolg'ondan kelarlar, "Ha, yakka ayolsiz, eringiz yo'qmi?" "Ota-onam yo'q, yakka ayolman, erim yo'q. Maska pasportimni beruvdim, maska bolalarim kserokopiyasini beruvdim. Nima bo'ldi? Ish bormi menga? Yordam puli bormi menga?" deysiz. "Sen shalmi? Sen normal ne ayol? Ket işle" deydi komitet. Tepadan kelganlar uchun birinchi yaxshi gapiradilar. "Ha, mana bu kishi bor, mana bu kishi bor, mana bu kishi bor" deb.
2 yil. Korona birinchi boshida, korona bo'lganida nonga zor bo'ldi. Mahallaga ketdi, mahalla manga nima berdi? Hech nima bermadi. Mana 6-da qizlarim yig'ladi. 6-da, 7-da bilet olib, 7-da menda hammasi bor. 7-da bilet olib men Samarqandga ketib, 15 kunda pasportini tayyorlab kelganman. Turkiyada hozir 18 yoshli balalarimni men Turkiyaga olib keldim. Menga ne zaruri bor edi? Qizlarim o'qisa yaxshi emas edimi o'zini shahrida? Hay, o'zini shahri bo'lmasa ham mayli edi. O'zini shahrida meni qizlarim o'qiy olmayapti. İmkoniyat bor deydi hamma. Qani imkoniyat? İmkoniyat yo'q ki keldi. Sud qayerda sudga masalan jazochini o'qiladi. Ha aka deb gapiradi. U yerda ha aka deb gapirgan edi. Nima qilish kerak edi? Mani bo'lsa agar Sharipova unday deb gapirdi, masalan familiyamni Bahronovada, lekin uni unga turib aka, ha nima bo'ldi sizga? Unday sudya jabrlanuvchi bilan ana shunaqada gapirdi. Hay, o kişi bifçi sudya ekan, xotini bifçi prokuror ekan. Endi biz odam emas da, ha? Biz hiç qayerga o'qimagan, odam emas, zakonni bilmaymiz. Shuning uchun biz pulimizni olmay, ana shu qarz, faqat qarz, procent. Nonga pul topsak svetga yo'q, svetga pul topsak suvga yo'q, suvga pul topsak gazga yo'q. Ana shunday qilib yuramiz. Keyin qizlarimiz nima bo'ladi? Ketadi boshqa joyga. Itak ketishib yotibdi, o'zim ko'zim bilan men kampirga qarayman. Man özüm közüm bilen körgüm. Yaş 16 özümüzde kızlarımız var. Mana kızım 16 yaşdan öttü. Lekin man köz aldımga op keleman. 16 yaşlı kızçalar var ki fokşalik bilen işleyipti. Fokşa. Bu ne? Nima deyiş ha? Man sizga ozu ayta yapman badanlarım bacarlap keti yaptı. Man kızlarım şu yolga kirmasın. Kızlarım bunday bulmasın deyip op keldi. Eni manın peşonamga nima yazılga man bilmeyman uyağını. Kızlarım man közü açılsa man uyağını yan bilmeyman. Kızlarımın közü açılsa Özbekistan. Lekin kimga aytaman? Yani özümle özüm yeyman mı? Nimaga op ketting dedi. Bilmaydı ki $3,500 Samarqandda topish juda qiyin. 1 milyon oylik. 1 milyon 300. 1 milyon 300ga nima beryapti 3 kishiga? 3 kishiga. Men 1 yildan beri ketmagan. U kuni ketdim. Hech nima bo'lmadi. Bitta yo'q qancha pul? Yeb ichishimni 15 kunni ichiga menga $400 ketdi. Shavkat Miromonovich, bizni eshitishga siz haqlisiz. Bunaqa bo'lmaydi, men qarzimni bera olmay keldim bu yerga. Nech kishi biz? 180 kishimiz. 180 kishidan 10% odam pulini oldimi, olmadimi? Siz prezidentimiz, bizga yordam berishingiz kerak. Sizni oldingizga hamma hokimingiz ham, pokimingiz ham borku, bunday qilib gapiradi. Lekin hammasi yolg'on. Ayollarga ish yo'q, erkaklarga ham ish yo'q. Ura, janjal, buni pulini ol, buni mashayniklar, har yerda mashayniklar. Oddiy xalqni ichida kirgan odam biladi oddiy xalq biz qanday yashayapmiz. To'g'rimi? Men hozir bolalarga o'zim berda bo'lsam, bolalarga komanda berdim. Hozir jinoyat ishini olatdan keyin olib, shu bugundan boshlab ijrosini kiritib, ijroga qaratishga beramiz. Shu bugundan ijroga qaratib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Men Ishnazar Nizomiddin, Qashqadaryo viloyati Qamashi tumani Ulug'bek mahallasidan sizga murojaat yo'llamoqdaman. Mening murojaatim shundan iboratki, 2019-yil 1-yanvarda biz Samarqand viloyatidagi Amiliy Bahori xususiy bandlik agentlik haqida Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali hamda YouTube ijtimoiy tarmog'i orqali xabar topdik. Hamda o'shanga borib uchrashdik. Akamni chetga Litva davlatiga yuborish maqsadida o'shanga uchrashdik. Uchrashganimizdan keyin ular aytdi, 35 million pul berasan dedi, akangni yuboramiz. Xo'p dedik. Keyin biz u 35 millionni berdik. Berganimizdan keyin ular 6 oy ichida ketasizlar, agar ketmasangiz pullarni qaytarib beramiz dedi. Hamma shartnomalar turibdi bizda. Hozirgacha mana 2022-yil keldi ham, hozirgacha yuborgani yo'q. Biz sudga chopdik, boshqaga chopdik, pulimizni bera olmadi. Majburiy ijro ofisi bilan uyini musodara qildi. Ofisi to'g'ri sotildi, lekin uyi sotilmadi. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, men sizdan shuni iltimos qilib qolaman. Men o pullarni sog'lig'imni tiklash niyatida yig'ganman o pulni. Xullas, o'zim jismoniy imkoniyatim ozroq cheklangani uchun o'zim sog'lig'imni tiklash maqsadida yig'ganman o pullarni. Necha yillar mobaynida. Hozirgi pulda kunda u pulni topish iloji ham yo'q. Davlatdan so'rasa davlat ham bermaydi. Hamma otangga bor, enangga bor deganday.
Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, men sizdan shuni iltimos qilaman. O'sha Amir Bahorov xususiy bandlik agentligiga berilgan uy musodarasini ijobiy tomonga hal qilib berishdi yoki davlat hisobidan qilib berib, o'shani bizga olib berishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. Lekin ko'plarning ko'zi qonga to'lganda, kutib-kutib charchadi, pichoq kelib o'zi suyakka qadaldi. Hozir meni hech qanday ilojim yo'q. Quruq faqat qog'oz kelib tushmagan ekan. Uni hozir Jahongirda 1 milliard 300 millionligimi qancha nimasi bor? Puli bor. Puli emas, mol-mulk ofisi bor. Bitta ofis. Ha, ofisi bor. Undan oldin uyi, mashinalari bordi, hozir u narsa ko'rsatilmayapti. Faqat ofis ko'rsatilyapti. U ofisi 1 milliard 300 million, 300 million bo'ladi. Bizaniki 4 milliard 600 million bo'ladi. Jabrlanganlarni puli 3 milliard 600 million. Hammasinikida umuman, hammasiniki shuncha. Mana shu 3 milliard 600 million. Endi u hozir bizaga majburiy jo'natyaptiki, faqat o'sha ofis deyapti. Faqatlab deyapti, sizlarga pullaringni taqsim qilib beramiz keyin deyapti. Xo'p. Samarqand shahri Registon ko'chasida joylashgan Bahora Amelia MCJ agentligi tomonidan aldandim. Qatnab yurib, har borganimda bir nima bahona qilib jo'natib yuboradi, telefon qilsam bir nima deb javob beradi, aldaydi. Keyin bilishimcha menga o'xshagan 282 nafar inson aldangan ekan. Biri uy nima, mashinani sotgan, biri molini sotgan, biri qarz olgan, biri foizga qarz olgan. Men o'zim davlatdan, Xalq bankidan ukamni nomiga kredit olib berganman. Mana o'sha kredit to'layman deb Turkiya davlatida ishlab yuribman. Hurmatli prezident, bizni hech kim eshitmayapti. Sud bo'ldi, sud qarori chiqdi, uyini musodara qildi. Majburiy ijroga tayinlandi bularda shuni nima qilib berilsin deb. Lekin biz hech kim inobatga olmayapti biz zavodimizni. Biz ishimizni hech kim ko'rmayapti. Borsak qabul qilmaydi, telefon qilsak ba'zan ko'taradi, ba'zan ko'tarib ko'tarmaydi, ko'tarsa ham bir nima deb bahonalar qiladi. Kimdan yo'l yo'riq olaylik? Biz ham shu O'zbekiston Respublikasining fuqarosi emasmi biz? Nimaga bizni hech kim eshitmaydi? Biz ishimizni nima hech kim hal qilib bermaydi? Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovichga murojaat. Men hamma qatori 2018 yil noyabr oyidan boshlab litsenziya berilgan xususiy bandlik agentliklaridan jabr ko'rgan bir fuqaro sifatida sizga murojaat qilmoqchiman. Xususiy bandlik agentliklaridan jabr ko'rgan 6000 dan ziyod fuqarodan bittasi men bo'laman. Biz Samarqand viloyati Registon ko'chasida joylashgan Emiliya Bahora xususiy bandlik agentligiga hujjat topshirib, dastlab Germaniyaga, undan keyin Yevropaning boshqa mamlakatlariga yuboramiz deb katta pullarni va'da qilib, oxirida 2020 yil 6 mart kuni litsenziyasi bekor qilinib, sud bo'lib o'tdi. O'sha suddan keyin ham o'sha jabrlanuvchilarni pullari beriladi deyilgan bo'lsa, men hozir bugungi kunga kelib olgan bo'lsa, o'sha berilgan pulni 10 biridan sal ko'prog'ini oldik. U ham yillar o'tib, endi qolgani endi sudga bor, o'tga bor, uyini sot, joyini sot degan gaplar bilan yuribmiz. Endi Oliy Majlisga ham bordik. Endi hozir yil o'tib ketyapti, kun o'tyapti. Bir uyini aksionga qo'ygan o'sha sotiladimi, sotilmaydimi? U bergan pullarimiz o'sha vaqtda ko'p narsa bergan bo'lsa, hozir bugungi kunga kelib tuyani puli sarflagan bo'lsak, o'shani to'xti pulini qilib olamiz-da yana 1-2 yillar o'tsa. O'sha mavzuda bir yordam bersangiz o'sha bizning Amelia Bahoradan jabr ko'rganlarning soni 200 dan ziyodroq. O'shalarni bir davlatning O'zbekiston Respublikasining fuqaro sifatida bir ijtimoiy huquqi bo'lsa, o'sha tomonlama bir yordam berishingizni so'rab iltijo qilib turibman. Assalomu alaykum. Meni bu murojaatim prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga. Men 2019 yil Amelia Bahora xususiy bandlik agentligiga ishonib Polsha davlatiga yuboramiz deb mendan 2700 dollar olishgandi. Shu pulni mana 3 yildirki hali qo'limizga ololganimiz emas. Shavkat Mirziyoyev, bizlarga o'xshagan fuqarolaringizni, ya'ni jabrlanuvchilarni pullarini undirib berishingizni sizdan iltimos qilib so'raymiz. Men hozir ayni vaqtda Rossiya davlatidaman. Juda ahvol og'irroq. Shu
harakat qilib bizlarni jabrlanuvchilarni pulimizni olib berishingizni sizdan iltimos qilaman. Fuqaro Suyunov Barot Zaripovich. Hurmatli Shavkat Miramonovich, iltimos qilamizki sizdan mana bizlarga yordam bering. Mana bizlar jabrlanuvchi, men nevaram nomidan kelganman. Kim necha marta sudlarga ana shu majburiy ijrolarga qatnashdik. Ana bergan pulimizni ololmayapmiz. İltimos, bizlarga yordam beringlar. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miramonovich, biz mana yana sizga mana shunday video murojaat qilyapmiz. Sizdan bir iltimosimiz shuki, Bahora Amelia xususiy bandlik agentligidan jabr ko'rganlar nomidan sizdan yana bir marta iltimos qilamizki, mana shu 285 ta fuqaroning pullarini olib berishga ko'maklashishingizni so'rab qolamiz. Yildan o'sha aldanganimiz shu paytgacha pullarimizni ololmay Samarqanddagi barcha mutasaddi tashkiloti shu idoralarga sarson salgardon bo'lib yuribmiz 3 yildan beri. Sizga murojaat qilishimizdan maqsad biz jabrlanganlarga amaliy yordam ko'rsatishingizni so'rab murojaat qilmoqdamiz. Mana qo'limizda Samarqand jinoyat sudini qarori bor. Qarorda 285 kishini puli undirib berilsin deb qaror chiqargan Samarqand jinoyat sudi. 2020 yil 5 oktyabrda bu qaror chiqqan. Afsuski biz 3 yildan beri shu pullarimizni ololmay sarson sargardon bo'lib yuribmiz. O'zingiz doimo televideniya orqali video selektorlarda aytasiz. Jamiyatda qonun ustuvorligi bo'lish kerak deb aytasiz. Jamiyatda adolat bo'lsin deb aytasiz. Lekin afsus u hammasi qog'ozda, amalda esa yo'q. Mana bizga 3 yildan beri haqqlarimiz qo'ymol bo'lib kelmoqda. Pullarimizni ololmay, u pullarni bizga protsentga olganmiz. Kimdir kreditga olgan, kimdir o'sha tirikchilik qiladigan avtomashinasini sotib, shu pulni Amelia Bahora xususiy bandligini kassasiga to'lagan.